yangi sex ochganda pul topish osonroq. Akfamas akbo. Turkiyadan kelardi, hali zavod yo'q edi O'zbekistonda. Maktabga o'qib yurgan paytimiz, agar mana shu narsani shunda qilsang, o'zingga mashina beraman deyishgan. Dilerlikni ochaylik, shuni qilaylik deganga adam taklifni rad qilgan. Nima kerak, shovrim? Bitta romdan hozir bolalarga 50 ming qolsa ham ishlayapti-da. Shu yerda ishni boshlagandan beri hali biror marta shaharga chiqmay ofis qilmaganman. Lekin meni klientlarim respublika bo'yicha bor aka. Hozir meni ko'rib turgan sexaviklar kim bo'lishidan qat'iy nazar hammalariga. Aslı oylar ustamız, hamamız bana, otam usta. Yani 45 yıllık tecrübeye ege usta. Ustaçılık tadbirkorluğun katta bölgemizde. 14 yaş paytımda Samarkand'da ötkazılgen en yoğun şunlar maddeler bir ortasında birinci oranında o gelme. Eğer ustaz masalası bilse eğer, otamdan başka ustazım yok. PMK 4 degen iş konadı da adam işle gendi. Maktablar, bohça, ili kolejler kurup, şu GOS abiklerde, balinsalarda kurup, şu topşir etken iş konaydı. Adaşmasam 2002 yıllar çaması, şu biz kichkina bo'lamiz, biz ham mana qiziqib birga ishga boraman. O'sha yerda Toshkentdan shu g'alati nom bilan bir alyuminiy eshik deraza olib kelib o'rnatishdi. Biz alyuminni birinchi marta ko'ramiz, temirni ko'rganmiz, yog'ochni ko'rganmiz, alyuminni ko'rmaganmiz. Bu alyuminni qo'yib ketishdi-da. Qarasak oddiy narsa-da, u nima? Xullas qalon keyin profil kelib qoldi. Yasa olasizlarmi deb shunaqa gap bo'ldi. Yasaymiz deyishdi. Akpa, adashmasam. Akfa emas, Akpa. Turkiyadan kelardi, hali zavod yo'q edi O'zbekistonda. İşxonamiz katta seximiz bor edi o'sha payt. Yog'och bilan ishlardik. Bu yerda olib kelib yasadik o'zimiz kesib. Xullas o'xshatdik amallab. O'shandan bo'ldi boshlanib ketdi. Alyuminiy yasash boshladi. 2005 yilda kollej qurilishlari ko'payishni boshladi. Birinchi kollej qurilgan vaqtida shu kollejda eshik romlarni men o'zim yasagan 2005 yil. Maktabga o'qib yurgan paytimiz juda qiziqib ishtiyoq bilan yasaganman. Sababi agar mana shu narsani shunda qilsang o'zingga mashina beraman deyishgan. Qiziqqanman-da. 2 oy ichida bütün kollejde spor zallarını da eşkir romlarını yasam, vitrajlarını yasam oburup örnetkenmiz. Uşanda iki kişi işlegenmiz, iki kişi. Peki o işe payetle köp katı okuyanmiz. Cüda köp, köp narsan burak kılıp yaşıp, sekin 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 sekin, 2007 yılından ucu mukamalaşıp, 17 yaşında özüm işlegen abi. Yani bu stakıl uzun, zakas olup özüm işlegen. Talap köp bu gönden ki, Özbekistan'da zavod açıldı. 2007 açıldı, uşandan benimce ucu sal, tarkalıp, odamlar plasmas, nima alyuminiy nima tushunishni boshlagan paytda bo'lsa kerak, o'sha paytda dillerlar bilan dadam boshlab bergan paytlarda ishni Akmal aka bilan ishlaganlar. Samarqandda birinchi diller o'sha kishi. Bu Akmal akaning qissalari ko'p. Bizga bunaqa kerak emas, biz o'zimiz ishimiz bo'ladi degan paytda shu odam, "Ey, ishlayvering, qiling, yaxshi bo'ladi" deganda, shu paytda bizga bir taklif bo'lganki, mana shu rayonda bitta dillerni ochaylik, shuni qilaylik deganga biz yosh bo'lganmiz, adam taklifni rad qilgan. Shu uyimizdan bir ko'cha nariyoqda adam o'zlarining sexlari bo'lgan. O'sha yerda bir yonida, bir chekkasida biz faoliyatni boshlaganmiz. Bitta ullaringiz bo'lgan, ili ikkita drel bo'lgan. Qo'llarimiz bayib qilib, boshqa u ish qilib qiynalib o'rganganmiz. O'rtada tashlanib ketganman, ishlamaganman. O'qish tugatib, davlat ishga ishlayman deb boshqa ishlarga kirib, shu biznesni ham ko'rganman. Chetlarga borib, yuk olib kelib, sotib, qayerlarga durib, ko'p ishlar qilganman. Ну, барбы шу соханы барып яхшы көргәнем өчен шу көнгә кайтып килгәнмен. Илгәр сехимиз 2 та булган. 200 квадратлык дисәгез икән, 2 та шунака сех булган. Җыда яхшы эш булган. Оша сех белән ам без 15 ел эшләгәнбез. Кинчалык яңа бер сех ачтык. Мана шу турган шоурумызды аркасында. Кин секен битәсен япып, бу ягы көчүп килгәнбез. Шоурумны 2013 ел ачканмын бу ярда. 2017 yıl kim başka bir kattaroq joyda sex qurdik da. Birdan kattaroq qilib. Hozir hammamiz o'sha yerda ishlaymiz. Doimiy sexda ishlatgan bolalar 10 ta. Ko'chada bir 12 ta montaj ishlatgan bolalarimiz bor. 3 ta shopirimiz bor. Mutaxassislarimiz bor. Bir 4 ta mutaxassisimiz bor. O'sha 4 ta bola mutaxassis hammaga qaraydi. Ama o'zim ham bu yerda o'tirmayman. O'zim ham shular bilan shug'ullanib yuraman. Umumiy 30 tadan oshiqmiz. 32 tala chiqib qolamiz. Ikkinchi filial bilan ishlayman. Bular ham yaxshi bolalar. Muomala oldi berdimiz juda zo'r.
shovrin nimaga kerak degan savol bo'ladi-da. Misol uchun menda ham bo'lgan. Nima kerak shovrin? Nimani ko'rsatsan, shu zakaz qilayotgan odam tushunadi-ku o'zi deb aytamiz-da, o'zimizcha o'ylaymiz-da. Lekin bitta narsani chuqurroq o'ylash kerak. Hozirgi zamon talabi shovrin kerak. Majburmiz. Chunki 20 yil oldin bunaqa assortiment ko'p bo'lmaganda, bitta ustaga 20 ta odam oshirib turgan. Bitta rom, high-tech shaklda yasaladi. Mana shu rom, mana shu eshik bo'ldi. Endi hozir unaqa emas. Hozir klient kelish kerak, siz shovrinizga kirish kerak. Siz unga taklif bera olishingiz kerak. Chunday ko'taradiganmi? Shu bitta romning narxini nimaga 1 so'm, nimaga 2 so'm bu, nimaga bu 5 so'm degan narsani ko'rsatib berish uchun sizga shovrin kerakmi? Ko'rsatish kerak. Mana men bu rom, mana bunaqa, mana bu uni effekti bunaqa, mana bu bunaqa deb ko'rsatish kerak. Ili ranglar masalan, mana bu rang bunaqa, mana bu rang bunaqa, sizning dizayningizga mana bu tushadi deb barib ko'rsatib berish uchun shovrin kerak. Kamida bitta shovrinda 15 xil mahsulot bo'lishi kerak. Kamida. Ata iloji bo'lsa ko'proq qilish kerak. Ba'zi qishloq sharoiti deymiz. Qishloqda mana bu narsani olishmaydi, foydasi yo'q. Unaqa narsa yo'q. Mana shu qishloqda men biz rayonda turaman. Shu yerda ishni boshlagandan beri hali biror marta shaharga chiqib men ofis qilmaganman. Lekin meni klientlarim respublika bo'yicha bo'lar-ku. U bekor aka, bu men qishloqda turaman, rayonda turaman, men bitta bu yerda ofis qilganim hech kim kirmaydi, bunaqa gap yo'q aka. Sizning ishingiz yaxshi bo'lsa izlab kelaverishadi. Şu atrofda en kıymat ishlatgan sexavikler bize bo'lsa kerak. Ko'plar kelib shunaqa deyishadi. Sizlar kıymat, bu deyishadi. Xo'p, biz kıymat, lekin yasab berayotgan mahsulotimizga garantiya beramiz. Mana shu eshik rom sohasida buni hamma biladi. Yangi sex ochganda pul topish osonroq, jarayon tezroq. Chunki bitta romdan hozir bolalarga 50 ming qolsa ham ishlayapti-da. Buni hamma biladi. Juda bir o'zlarini yerga urib tashlashgan. Lekin sifatda ham shunga yarasha urib tashlashgan-da. Mana shuning orqasidan ishi yaxshi ketmaydi aka. Ham o'zimizda ham kompaniyani obro'yini tushirib, arzon sotib, rasvo qilgandan ko'ra 20 ta emas, 4 ta soting. Yaxshi pulga soting, o'sha foydani qilinglar, chiroyli klientga bering, o'sha klient davolim bo'lsin sizdan. Arzonroq olgandan keyin shahar shukur, shahar shukur. Yo, eshik yopilmayapti, ochilmayapti, oyna terlagan, sizniki zo'r turibdi. Hech qachon yomon demaydi. Avvalambor ustozimga katta rahmat. Shu mana Akfa kompaniyasining rahbariyatiga ham rahmat. Oila deymiz-da endi bitta oila bo'lsa, juda yaxshi insonlar ishlaydi. Yomon inson menimcha bo'lmasa kerak. Hozir meni ko'rib turgan sexaviklar kim bo'lishidan qat'iy nazar, hammalariga faqat yaxshi, halol, to'g'ri ishlashlariga maslahat beraman. Keyin sirog masalasida yolg'on gapirish kerak emas. Pul masalasida hamma tomonlama to'g'ri bo'lsin. Inshaalloh ishlari yaxshi bo'lib ketadi. Sexaviklarda ham hammalarining ishlari zo'r bo'lsin aka. Hamma.